Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Ernazarova Shohidaman, 73-yil tug'ilganman. 1973-yil. Xo'p. 17 yil 18 yildan beri bel og'rig'i bilan qiynalibman. To'g'risi ko'p joylarda davolandim, sanatoriya, klinikalar, частный клиникалар. Shundayda 2000-yil yildan beri og'ritgan bo'laman. Sammida yotib davolandim. Qo'rg'on sanatoriyasiga borganman, Tashmiga borganman. Yana Toshkentda Zdorovye Semya degan klinika bor, o'sha yerda davolandim, qo'l qildirib keldim. Hozir hammasini birdaniga gapiryapsiz, har qaysisida alohida bir to'xtalib o'tish iloji yo'qmi? Qandaydir davolanganda foyda topdingizmi yoki ziyon qildingizmi? Endi nima desam, men o'sha bir 3 kun 4 kun og'riqlar qolib turadi. Masalan, men shu nimada yotdim, Sammida yotdim, 3 kun haqiqatan yengil tortdim, juda ham ahvolim og'ir edi. Yengil tortdim, 12 kun, 13 kun yotdim. Qolganida men og'riqlar bilan yana qaytib keldim to'g'risi. Xarjat o'shanda ham kattagina edi juda ham. Undan keyin Qattaqo'rg'onga abalidisnoga bordim, shunaqa fizlechenie bu tortdilar, yana bir qaytib kelganimda yana og'ridi. Undan keyin bordim nimaga? Farhod aka Ismatovich bordi, o'sha Zdorovye Semya degan o'sha местный ukol qildi, mahalliy ukol. Qayerda o'sha? Toshkentda Zdorovye Semya degan klinikasi birdan ukol qildi, qolib turdi og'riq. O'shandan keyin ozgina yaxshiman, hozir endi bo'g'imlarim og'riyapti, belimda yana og'riq, mana bunaqa grija bor. Yaqinda dekabrda boshida davolandim, travmatologistga keldim berdi Jizzaxga. Baxtiyor aka vrach yaxshi nima qildi, qonimni nima analiz bu lechenie oldim, yaxshigina ukollar oldim, o'zim hamshiraman, bilaman qaysi ukol qildim, no ukollar ta'sir qilgani yo'q to'g'risi. Dekabrda boshida 10 kun davolandimda ozgina qolib turdi, yanvar to'liq og'riq bilan anaqa qildim, oila unaqalar bilan yana havas tugunib, yana fevralni boshidan yana davolandim, shu Baxtiyor aka Bobur bir vrach berdi, og'riqlar kamaydi, lekin unaqa emasda, yo'q emasda og'riqlar, judayam oyoq, qo'l, barmoqlar kuchaydi, lekin kamaydi, boshimga beryapti og'riq hozir. Oyoq tizzalarda judayam kuchli og'riq, barmoqlarda kuchli og'riqlar hozir. Mana O'rda klinikasida siz tushibsiz MRT-ga, 4-5 segmentda 5 mm'lik grija bor deb yozilgan. Pastki dumg'azingizda mana S5 bilan S1-da 2 mm'lik. O'sha og'riq beryapti. Xudo xolasa davolab beraman. Faqatgina bu yerda kurs lechenie emas, bunday to'g'ri tushunishga harakat qiling. To'liq davolanganingizga o'tasiz. Kuni cho'zilishi ham mumkin. 10 kundan ziyod ham bo'lishi mumkin. Og'riq qoldi degan kuningiz javob beraman. Mana ko'rdingiz qancha bemorlarim kelib, mana xudoga shukr davolanib chiqib ketishyapti. Sizdan og'irroqlarini ham ko'ryapsiz. Gaplashib ham ko'rdingiz, to'g'rimi? Ko'rdim, gaplashdim. Shuning uchun bir ishonib sizga hayotni topshirdim. Yaxshi bo'lib ketasiz degan umiddaman. Xudo xolosa. Rahmat, ishonaman. Sog' bo'ling.